Assalomu alaykum obunachilar. Hozir biz bu ishlarimiz Toshkent ish bo'ladi. Toshkent ish zovut ish 583 bo'ladi. Hop, gramlari 5 gram eng og'iri, 3,5 gram yengili bo'ladi. Hop, narxlari 570 mingdan 550 minggacha. Isti mana shu narsalarimiz zovut, pechat, hamma narsasi bor. Garantiya beriladi hamma ishga. Murojaat qilsalaring 94lik 498 45 98 ga aloqaga chiqishlaring mumkin. Mana hozir 3-chi qatordagi narsalarimiz 570 mingdan mana shu ishlarimiz. Hop, tepadagilar 550 mingdan ular. Hozir pastdagi narsalarimiz 560 mingdanligi ham bor. Mana 560 mingdan mana shu ishlarimiz. Bu yonidagi ishimiz ham 560 mingdan grami. Hop, hamma ishlarimiz dastavkasi bor. Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppaga kirib obuna bo'lib qo'ysalaring bizdan keyin yangiliklarni ko'rib turasizlar. Hammaga rahmat. Like bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hammaga rahmat. Hop, obunachilar, Telegram gruppamiz silkasi gold chiziqcha 98 qilsalaring chiqadi. Eda narxlari bor, keyin 3 oygacha bo'lib berish muddati ham bor. Kirib o'tib qo'ying.